O'rtoqlar, assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Bitta akaxonim borda, ismi Ulug'bek. Shu videoni agar ko'rsa, o'zi tushunib oladi. Akaxondan bir maslahat so'ray deb telefon qilib, "Aka, Fransiyani unaqa unaqa joyidaman. Yaxshimi parkinglar?" desam, akam ham dalda bo'lishdi yordam. Ha, Ispaniyaga yaqin joyda ekansan, hech balo qilmaydi, kabinaga tushadi xolos, duvdi shu dedi-da. Menga ham bir marta tushishga harakat qilgan duvdi, endi qani endi uyqu kelsada. Yuraklarim chiqib ketyapti, bekor unaqa dedi, bor endi uxlamayman shekilli. Oxiri o'tirib o'tirib kallaga shu fikr keldida, bir baho berasizlar, a, kulmaysizlar ham. Mana. Ko'ring. Uchta mana. Uchta men tortdi. Yo, men roldan ham bir mana qarab tortib yuboraymikan, a, tepaga qarab yo X X qilib tortib tashlaymikan, a, kirolmas endi. Ulug'bek endi o'zi ko'rsa, endi tushunib oladi. Agar odam bunaqa qo'rqitmang, a. Endi men keyingi safar nechta ремень im bo'lsa nimada, mashinada hammasini tortaman. Ana shu yerda o'rgimchak u yoqda tashlayman tortaverib bor. Haqiqatdan ham jon shirin ekan bor. Sog' bo'lasizlar.